Hamaga assalomu alaykum. Demak, biz hozir Sankt-Peterburg shahridan mana Qondiqaqa bilan aloqaga chiqyapmiz. Yaxshimisiz aka? Sizlaringiz sog'lar, kayfiyatlar. Avtobus qayerda aka? Avtobus Xorazmda. Xorazmda. Xorazmdan qachon keladi Peterga? 10-yanvardan xudo xohlasa. 10-yanvarga Peter keladi. Yo'lga chiqadi. Yo'lga chiqamiz. Siz o'zi samolyotdan ketasizmi? Ha, samolyotdan ketaman. Yangi yil berdi, oila bilan kutib oldingiz. Balla berdi, ha. Oila bilan ketdik, balla. Sizlar yaxshimisiz aka? Ha, yaxshisiz. Muammolar qanaqa bo'lyapti yo'lda? Hech nima bo'layotgani yo'q shu. 3 sutka 3 yarim sutka sal shunaqa borib kelyapmiz normal ha. Kirib borlayapti. Hozir aka kimdir tushunyapti, kimdir tushunmayapti. Qondiq aka O'zbekistonga avtobus bilan borib kelyapti. Odam borib olib kelyapsiz. Oktyabrda boshladik ha, oktyabrda birga boshladik. Endi kimdir biladi, kimdir bilmaydi. Misol oktyabrdan beri boshladik. Necha reys qildik aka? 5 reys qildik. 5, hozir 6-inchisi ketadi. Hozir 6-inchi reysni mana qo'yapmiz sizlarga video tarzida yetkazib qo'yish maqsad. Nechinchi slodan nechinchi slogacha chiqamiz, hammasini o'zi shu videorolikda bilib olasizlar. Avtobusda ketishdi, qulaylik tarafi nima? Birinchidan arzon, ikkinchidan yuk normal olib ketsa bo'ladi. O'zi bilan birga bunday samolyotga o'xshab 23 kilo emas, ko'proq yuk olib ketsa bo'ladi. Shu bilan bir qatorda komfortni, hammasi zo'r, ko'p odamlar bilan tanishasizlar, sayohat qilib ketasizlar. Nima dediz? Eng ekskursiya qilib, bu endi uni ham bir nimasi bo'ladi-ki, u odamlar uy ekskursiya qilib yollanib ketadi. Qanaqa ekskursiya? Uy gulgu bilan ketyapsizlar-ku. Video mana hozir atrayib qo'yamiz. Вообще uy gulgu bilan ketilyapti. Alfiya, Alfiya. Siz ham meni sevasiz. Alfiya, Alfiya. Sen qalbi bahor, shundan sardi bahor. Elmadim kelmadi. Aga, narx-navo haqida gapirsak, necha pul bo'lyapti, nima bo'lyapti? 9 mingdan qo'ydik. 9 ming rubldan. Urganchdan Sankt-Peterburggacha. Misol, именно Sankt-Peterburg emas, kimgadir Penza, Moskva, Tver, Petergacha kelamiz. Peterdan O'zbekistongachachi? Peterdan O'zbekistongacha 7 ming. 7 ming. Samarqandgacha. Xorazmgachami yo Samarqand? 7 ming. Aha. Xorazmgacha 6 ming. Xorazmgacha 6 ming. 20 yanvarga qo'ydik. Seriyozmi? Seriyozmi? Ha, 20 yanvarga qo'ydik. Uch biletlar sotilyapti. Deta bir kecha bordim, 16 ming 17 ta bilet sotilgan. Da, da, da. 20 yanvarga. Так что, do'stlar, 6 ming, 7 ming bu ne açon? Bu ne olsa? Gazini bosinglar, telefon raqamlar. Urganchdan aytadigan narx qancha? 9 ming imni Xorazm. Boshqa regionlardan keladiganlarga qarabcha aksiya qildik. 1000 so'm 1000 so'm qaytib beramiz nimaga deganda ular taksida keladi yoki kimdir avtobusda, poyezdda. Shuning uchun 1000 so'm 1000 so'm ularga aksiya qildik. Boshqa regiondan keladiganlarga. Aha, hozir qarang, O'zbekistondan kelish ko'pmi yo O'zbekiston ketish ko'pmi? Endi patok yangi yildan keyin O'zbekistondan boshlanadi-ku, aslida u tarafdan. Hozir qarang, 10-yanvarda avtobus chiqib keladi berga. 3 sutka keladi. 3 sutkada avtobus bo'ladi Peterga. Peterdan nechinchi sloga chiqib ketdi? 20-siga qo'ydik. 20-sida. 20-chi slog Peterdan Urganchga, Urganchga Samarqandga ketadi. 6 ming, 7 ming. Sivolish. Buni hajmim aka. Endi bo'layapti-ku. Bo'layapti mana borib kelganlar nima qilsa. Da, borib kelgan odamlar iltimos mana kommentariyada yozib, qanaqa borganlaringizni, qanday borib keldinglar. Hammasini aytsangizlar boshqa bir qolgan odamlar uchun bir yordam bo'lardi, nima bo'lardi? Yuk masalasi aka, kimdir ketmoqchi emas, lekin berib yuboradigan yuki bor-da, nimadir. Unda nima qilsak, olib ketaverasizlar? Ha, olib keladi. Ko'rgazadi, nima bor, nima yo'q, spiska qilamiz. Bo'layapti-ku, borib beryapti. Yechib olib ketaveradi, to'g'rimi? Qanaqa? Agar yuklar bo'lsa, Peter Moskvadan bemalol ushbu telefon raqamlarga murojaat qilinglar. Yuk necha puldan olib ketyapsiz? 150. 150 rubl. Всего лишь 150 rubl. Sinadigan yuk bo'lsa aytadi, akkuratni sinadigan, nima qiladigan akkuratni. Endi shunga qarab. Yana aka, nima qulayliklar, nimalar bera olamiz? Bonus, aksiya, bir balolar. Endi kimnidir Urganchdan emas, O'zbekistondan kelish uchun qanaqadir puli bor, kelib beradigan, unga ham turaveramiz, qarochcha telefon qilib so'rab surishtirsa hammasini. Joylarni ham zaynitib qo'ysak bular bo'ladi. Boryoq 1000 rubl to'lab qo'yib. Joylarni ham qarasa kimdir men oldiroqda o'tiraman dedi, kimdir nima orqaroqda. U ham pajalsa telefon qilib biz aytib, grafik chiqara olamizmi aka? Yo'q, grafik bilan ishlay olamizmi? Mana masalan, hozir 20-chiga ketsangiz, O'zbekistonga borsangiz, O'zbekistondan kelish, Rossiyadan ketish, polni bir 6 oyga biz grafik qo'ya olamizmi? Qo'ya olamiz nimaga? Qo'ya olamizmi? Davay keyingi videorolikda xuddi shu narsani qilaylik. 6 oyga grafik qo'yib qo'yaylik. O'sha grafik bo'yicha odamlar o'zi biladi. Har oyni misolchi 10-da chiqadi, 20-sida chiqadi, 30-da chiqadi deb. Da, o'zi biladi точно. U yerda nechida keladi, bu yerda nechiga ketadi. Qanday bo'ladi, nima bo'ladi? Hamma polni grafikni qo'yib ko'rsatsak, mana shu grafik bo'yicha borib kelinadi. Bu o'ylaymanki, bo'li to'g'ri bo'ladi. Nima deysiz shuni? Shuna qilamiz, bo'ldi. Bo'ladi. Keramiz ularga boricha может maqsad yana bitta avtobus qilamiz, bittasi u tarafdan, bittasi bu tarafdan. Zo'r bo'ladi.
Ha, mana masala litsenziya, balo batar, yo'llar, unaqa bunaqa nima bo'lyapti hozir? Yo'q. Hammasi zakon. Unaqa dokument bo'yicha misolchi hech nima bo'lgani yo'q. 3 sutkada kirib borishdi, sababi nimaga? Endi misolchi tamojla yo'l 3800 km Pitadan Urganchgacha 3750. Uning ichida granitsa bor. Misolchi 3ta granitsa Rossiyadan chiqish, Qozoqqa kirish, Qozoqqa kirish, Qozoqdan chiqish, O'zbekistonga kirish. Ular bir vaqt cho'ziladi-ku shunga. Atak yo'ldacha qanday ketilish qanaqa bo'ldi? To'xtamay, yo'q to'xtab. Yo'q, odamlarning talabiga binoan to'xtaymiz, kimdir shamollab oladi, nima qiladi, to'xtaymiz, qanaqa u. Normal. Shoferlardan necha kishi aka? Shoferlar 3 kishi. 3 kishi shoferlar. Almashtirib haydab ketaveradi. Komfortni. Komfortni. Shu avtobus. Shu avtobus, shu avtobus. Shu avtobus yo'q, hammasi normal. Yo'q, qanaqa deb misol. Avtobus vaqti komfortni ichida tualetlargacha bo'l. Odamlarga aytamiz, qanaqa vaproslaringiz bo'lsa, tortinmasdan kelib, yomandan, yoshopirdan nima kerak bo'lsa, so'rayveringlar, bemalol. Bemalol. O'yin kulgular bilan, kinolar bilan. Kino endi hozir shunga desak, biz O'zbekistonning hammasini qildim o'zi. Wi-Fi bor. Wi-Fi bor, misol kiryapti-ku. Bu O'zbekistongacha bor. Aha, bemalol telefonni ishlatib, telefonga zarad qo'yadiganlar bor, ana. Qilib qo'yganmiz ana. Zarad qo'yib, Wi-Fi da kino ko'rib, bemalol ketaverasizlar. Telefonni ham har safar Peterga kelganda Peterda ko'rgazamiz, O'zbekistonga borganda tu O'zbekistondagi ko'rgazamiz. Shu bu yo'lda buzilib qolmasligi uchun texnika kechirsa uni ishpatgacha bo'lim romatda. Endi menich bo'lib turadi, chunki texnika baribir atak zadishga qilib nima qilgani yo'q. Hammasi cho'tib ketyapti. Bo'lyapti. Так что, шунага достлар, Қондық ака билан уже ман анчадан бери, мен бу қараң, уже хашпаш дегенче 6-инчи рейс. Бу уже нормально, да? Ха. Так что, бемало мурожаат қилишер. Шунга эч тортинмастан телефон қилиб сўрашларингиз мумкин. Кетасизми, кетмайсизми, уй етиш нимаси йўқ уни. Билетларни пулини сўрасдан сўраб, кимда қанақа вопрослар бўлса, тортинмастан телефон қилиб сўраверинг. Да. Билетлар, достлар, тўғри келиб, Раҳмонов авиакассасидан олирасиз. Яна бир нарса қулайлик тарафи. Siz bilet özünüz tanlab olasınız. Oyna tarafta oturuşmu yok bu tarafta oturuşmu? Bu tarafta oturuşmu? Ya arkada oturuşmu? Da, ya oldu ya orka ya ortada avtobusu özünüz tanlaysınız. Her bitti odamın özünün joyu bölüldü. Kek samolyot yoksa. Özünün joyu bor, özünün rakamı bor, uşa joyu da oturadı. Boşuna okurga düşerdi getirdi. Hiç kanaka lişni odam olunmaydı. Hiç kanaka lişni yük olunmaydı. Haması çotki. Ha, endi bu tarafını karşı kichkina kamera alamiz, odamlar qarshi turganda, nima qilganda qarshi tutib tashlab. Tutib qolgan odamlar ko'rib borish uchun avtobus qayerga bordi? Zo'r bo'ladi. Nima qildi? Onlayn, ha, hammasini ko'rib. Onlayn qilib tashlab boramiz, sirasi kichkina video rasm. Xudo xohlasa. Ha, qaysi kafeda turdik, qaysi granitsada turdik, endi bu tarafini shunaqa qilmoqchimiz. Shunaqa qiling, bitta kamera qo'yib, qayerga borib kelganingiz, obshipda bunus qilib ko'rsatadi. Kechqurun chiqdi, ertalab avtobus qayerda kafeda turdik, shu kichkina video qilib sirasi tashlab. Zor bo'lardi. Qaysi odamlar uchun bu shunday? Shuna qilamiz, xudo xolasa. Shuna qilmoqchiman. Shuni yetkazish niyatimiz edi, do'stlar. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammanglarni kutamiz. Bemalol kelaverasizlar. O'zbekistonga arzon bo'lib ketdi. 6000, 7000, 5000 bu вообще hech qanaqa ni o chom degani. Так что hammanglarga omad, sog'lig'imiz, kayfiyatlar. Qo'ng'iroq yaxshi. Yozib bo'lsin. Davay. Sog' bo'linglar, sizlarga vaqtingizga ko'p bo'lmaymiz.